totuvlikka ne yetsin? Nikoh rishtalari bilan hayotlarini bir-biriga bog'lagan er-xotin o'zaro hurmat-ehtirom ko'rsatib, chinakam odobga rioya qilganlarida turmushlari saodatli kechadi. Oilalari haqiqiy farog'at qasriga aylanadi. Xabarda dunyo huzurbaxsh narsadir. Undagi eng yaxshi narsa huzurbaxsh soliha ayoldir deb kelgan. Er va xotin munosabatlari baxtli, totuv hayot kechirish yo'llari, qanday qilib oiladagi kelishmovchilik va ixtiloflarga barham berish mumkinligi haqida kitob yozmagan, nasihat aytmagan odam qolmagan hisob. Shunday bo'lsa-da, bu masala hamisha dolzarbligi, muhimligicha qolib kelyapti. Chunki har bir tomon ham ikki ayrim jinsdagi, ikki ayricha fe'l-atvorli shaxslar bo'lgani uchun oilada tinchligi, totuvligi va munosabatlar uyg'unligini ta'minlash uchun ikkovlari ham menlarini, shaxsiy manfaatlarini, xudbinliklarini bir chetga surib turishlari lozim. Oila saodatiga erishish uchun murosaga o'tishlari, er-xotinlik odoblariga qattiq rioya qilishlari zarur bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom suyukli qizlari Fatimai Zahroni turmushga bergach, uni Hazrati Ali xonadoniga kuzatayotganlarida bunday nasihat qilganlar. Qizim, o'zingni hamisha ozoda tut. Robbingni zikr qil va vujudingni suv bilan pokla. Ering senga boqqanida xursand bo'lsin. Ko'zlaringga surma qo'y. Chunki u ayollarga ziynatdir. Boshingga zaytun moyidan surt. Chunki zaytun moyi surtgan ayolga shayton yaqinlashmaydi. Ey Fatima, ering senga qaraganida ko'zlaringni yumma, toki muhabbating kuchaysin. Ering boshqa tarafga qaragan paytda uning yuziga boq. Bu bilan bir oy roza tutganlik savobini olasan. Ey Fatima, ering seni yotoqqa chaqirganida rad etma. Bunday qilsang, Allohning la'natiga qolasan. Ey Fatima, yaqinlik paytida quvnoq bo'l, toki eringning muhabbati ortib, boshqaga ko'ngil qo'ymasin. Ey Fatima, eringning kamchiliklarini, aybini birovga aytma. Bunday qilsang, Allohning, payg'ambarning, farishtalarning va eringning nafratiga uchraysan. Sen uy yumushlarini bajar, ering esa uydan tashqaridagi ishlarni qilsin. Ey Fatima, bu o'g'itlarni menga Jabroil so'zladi. Erning vazifalari. Er va xotin ahl, totuv, baxtli va farog'atli hayot kechirish uchun bir-birlaridagi haqlarini yaxshi bilib olishlari va bunga qat'iy amal qilishlari zarur bo'ladi. Xotinning erdagi haqlari quyidagilar. Xotinning er zimmasidagi haqqi erning o'ziga ham, moliga ham tegishlidir. Xotinning eri zimmasidagi mahr, nafaqa singari moliyaviy va shaxsiy haqlarini er xursandlik bilan ado etishi lozim. Er xotiniga xushfe'lli bo'lishi, u bilan yaxshi muomala qilishi, birga farovon hayot kechirishi, unga ozor yetkazmasligi kerak. Chunki hadisda sizlarning eng yaxshilaringiz xotinlariga yaxshi muomala qilganingizdir deyilgan. Er xotinining ozorlarini ko'tarishi, u g'azablanganida va jahli chiqqanida muloyimlik ko'rsatishi, uning xatolarini kechirishi kerak. Er xotini bilan o'z qadrini tushirmaydigan darajada hazil-huzul qilishi, chaqchaqlashishi, o'ynamog'i kerak. Bu ishlar ayol qalbiga surur bag'ishlaydi. Uni mas'ud qiladi. Er ayolini qizg'anishi, rashk qilishi, uning or-nomusini saqlashi darkor. Oqibati buzuq bo'ladigan har qanday holga beparvo bo'lmasligi kerak. Ammo yomon o'y, talabchanlik va tergashda haddan oshish durust emas. Er xotinga berishi lozim bo'lgan mahrni u qancha bo'lishidan qat'iy nazar,
to'liq berishi kerak. Mahr tanho xotinning haqqidir. Er xotinining oziq-ovqat, kiyim-kechak kabi ehtiyojlarini isrofga yo'l qo'ymagan holda yetarli ta'minlashi zarur. U bunga sarflagan xarjlari uchun ajr-savob kerishadi. Er xotiniga diniy masalalarni, shar'iy hukmlarni o'rgatishi, ibodatga targ'ib qilib turishi kerak. Agar xotini isyon yoki axloqsizlik qilsa, er uni to'g'ri yo'lga solish uchun odob o'rgatishi lozim. Bu ish bosqichma-bosqich olib boriladi. Avval pand nasihat qilinadi, ogohlantiriladi, targ'ib qilinadi, qo'rqitiladi. Bular foyda bermasa, to'shakda unga orqa qilib yotiladi. So'ng bir kechadan 3 kechagacha bir xonada joyini alohida qilib yotadi. Ammo boshqa xonada yolg'iz o'zini qoldirilmaydi. Agar bu ham foyda bermasa, xotinini ranjitadigan darajada, ammo tanasiga zarar yetkazmay, biror joyini qonatmay uriladi. Biroq uning yuziga, boshiga, qorniga, beliga, badaniga jiddiy zarar yetadigan qismiga urish mumkin emas. Er xotinining iffatini saqlashi, uni haromdan himoya qilishi kerak. Ayniqsa qo'shilish chog'ida xotinining xohishini inobatga olishi lozim. Er xotinini na so'z bilan, na fe'li bilan so'kib, ayblab, haqoratlab, yomonlab pastga urmasligi, uning jismiyu xulqini, oilasiyu yaqinlarini kamsitmasligi zarur. Zero bu musulmon odobiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Er xotinini yaxshi ko'rsa, uni hurmatlashi, qadrlashi, yomon ko'rsa, zulm qilmasligi lozim. Istasa chidab yashasin yoki yaxshilikcha ajrashsin. Ayolni faqat mardlar qadrlaydi, pastlar xorlaydi. Bulardan tashqari erning odobiga kiruvchi juda ko'p vazifalar ham borki, quyida ularni keltirib o'tamiz. Er ahli ayolining huzuriga ko'chadan salom berib kiradi va ularning ahvolini va kayfiyatini so'raydi. Ayoli yolg'iz, kayfiyati yaxshi bo'lsa, uning sochlarini silab, suyib, turli iltifotlar ko'rsatadi. Xotinini qayg'uli, xafa holda ko'rsa, unga rahim shafqat ko'rsatadi, holini so'raydi. Yaxshi so'zlar bilan tasalli beradi. Er turli shirin so'zlar, dil izhorlari, tasalli va va'dalar bilan xotinining ko'nglini ko'tarib, dilini xushnud qiladi. Chunki ayol erining xonadonida boshqalardan umidsiz, yaxshi so'zga muhtoj bo'ladi. Yana ayol kishi qulog'idan semiradi degan gap ham bor. Ayoliga bola tarbiyasida yaqindan yordam beradi. Bu sohada uning ishlarini yengillashtiradi. Bolalarga iymon e'tiqodni tushuntirish, kasb-hunar o'rgatish, ularni jismonan chiniqtirish ko'proq otalar zimmasida bo'ladi. Xotinini aslo urmaydi. Dunyoviy ishlardagi ayrim qusur va kamchiliklari uchun so'kib tergamaydi. Din ishlarida yo'l qo'ygan qusuri uchun bir kundan ortiq gina aras qilmaydi. Ayoli juda haddan oshganida islomiy tanbeh chorasini qo'llaydi. Er ayolining yomon qiliqlariga sabr qiladi. Uni tarbiyalash choralarini axtaradi. Ayoli g'azabga kirganida sukut qiladi. Ayol kishi zaifa bo'lgani uchun ana shu sukutga taslim bo'ladi. G'azabiga pushaymon chekib, eridan uzr so'raydi. Xotini yaxshi xulqli, orasta bo'lib, xizmatlarini komil ado etsa, uning haqqiga duolar qiladi. Yaratganga hamdlar aytadi. Tirikchilik va ro'zg'or tashvishlari xususidagina er ayoli bilan maslahatlashadi. Bundan boshqa katta ish, mas'uliyatlarni ayoliga yuklamaydi. U ayoliga o'zining qayg'u, musibatlar va tashvishlarini, ishidagi ko'ngilsizliklarni, zimmasidagi burchlarini aytib, dushmanlari haqida gapirib, uning oromini buzmaydi. Xotinining gunoh bo'lmagan mayda-chuyda qusur va hiylalariga ko'z yumib, ularni bilmaganlikka oladi. Uning butun sir va ayblarini boshqalardan pinhon tutib, yashiradi.
Ayolining nomahram, begona erkaklar bilan birga o'tirishiga, ular bilan yolg'iz qolishiga, apoq-chapoq bo'lib ketishiga befarq bo'lmaydi. Er xotiniga Alloh buyurgan amallarni, din odoblarini o'rgatadi. Er ayolining iznisiz safarga ketmaydi. Uni uzoq vaqt hijronga solmaydi. Ayoli bilan baxtli hayot kechirishayotgan bo'lsa, ustiga uylanmaydi. Ayolining kechayu kunduz er xizmatini qilgani, ro'zg'orining barcha yumushlarini bajargani, farzandini boqib tarbiyalagani, oilaning posboni, xazinaboni, munis yori bo'lgani uchun uning oldidan ham, ortidan ham faqat yaxshi duolar qiladi. Qarg'amaydi. Minnatdorchilik bildirib turadi. Xotinning vazifalari. O'z uyiga bog'langan, eriga hamisha itoatda bo'lgan, o'ziga qaragan, uyini tartibli va orasta saqlagan, farzandlariga chiroyli tarbiya bergan, oilasini baxtiyor qila olgan ayol xotinlarning eng yaxshisidir. Xotin ayniqsa erining o'zidagi haqlarini yaxshi bilib, ularni bekami ko'st ado etsagina rafiqalik burchini bajargan bo'ladi. Erning xotin zimmasidagi eng muhim haqlari quyidagilar. Xotin erining haqqini o'zi va barcha yaqinlarining haqqidan ham oldinga qo'yishi kerak. Chunki zimmasidagi erining haqqini ado qilmaslik unga qarshi isyon va bo'ysunmaslik sanaladi. Hayz va nifos kunlaridan boshqa paytlarda eri undan orom va lazzat olishni istagan paytda hech qanday bahonasiz tayyor bo'lishi lozim. Bu borada eriga to'sqinlik qilishi, erining u bilan qo'shilish istagini har qanday vaqtda qaytarishi mumkin emas. Agar erining rag'batiga javob bermasa, gunohkor bo'ladi. Farishtalarning la'natiga uchraydi. Bu erning xotin zimmasidagi eng muhim haqlaridan, ikkisi baxtli bo'lishining asosiy omillaridandir. Xotin eridan ruxsat olmay nafil ro'zasi tutishi mumkin emas. Chunki ro'za bahra olishga to'siqdir. Xotin erining ruxsatisiz unga tegishli bo'lgan biror narsani o'zining yaqinlariga bera olmaydi. Agar bersa, xotinga gunoh, erga esa savob bo'ladi. Faqat taomidan sadaqa qilsa bo'ladi. Xotin erining ijozatisiz uydan chiqishi, uydan boshqa joyda ishlashi yaxshi emas. Eri ruxsat bersa ishlashi mumkin. Agar eri xohlamasa, boshqa ayollarga ham aralashmasligi lozim. Xotin Alloh bergan rizq nasibiga rozi bo'lishi, eriga hadeb injiqlik va norozilik qilavermasligi darkor. Maishat qiyinchiligi, nochor ahvolga tushgani uchun g'azablanmasligi, dod voy qilmasligi zarur. Balki qanoat va xushnudlik ko'rsatib, erining rizq topishdagi mashaqqatlarini qadrlashi, harom kasbga o'tishidan qo'rqib, undan hojatdan ortig'ini talab qilmasligi kerak. Erini ham sabr-qanoatga undab, uni harom pul topishdan ogohlantirishi lozim. Ilgari muammolarimiz erlarni ishga kuzatayotib, harom kasbdan saqlaning. Biz ochlik va qiyinchilikka chidaymiz, ammo do'zax otashiga chiday olmaymiz deyishar ekan. Xotin badanining yashirilishi lozim bo'lgan joylarni berkitishi, ruxsor hamda ziynatlarini eri va mahramlaridan boshqalarning oldida ochmasligi kerak. Ayolning yalang'ochlanishi, kiyimlarini eridan boshqaga yetishi, kalta va shaffof kiyimlar kiyishi haromdir. Xotin erining do'stiga nisbatan ham o'zini notanishdek tutishi lozim. Eri yo'qligida uning do'sti eshik qoqsa, u bilan so'zlashmasligi zarur. Zero kishi do'stining xotini bilan tanishar ekan, bu narsa rashk va fitnaga sabab bo'ladi. Xotin husni bilan eriga faxrlanmasligi, eri xunuk bo'lsa yomon ko'rmasligi, agar o'zi boy bo'lsa bu bilan g'ururlanmasligi, erini boshqa erlarga solishtirmasligi lozim. Xotin farzandlariga rahim qilishi, ularni urishib, la'natlashdan, eriga yuzsizlik bilan murojaat qilishdan tilini tiyishi, uning yaxshiliklari va xizmatlarini inkor etmasligi lozim.
Bular juda kam ayollar rioya qiladigan chiroyli xislatlardir. Zero ko'plab ayollar bolalarini la'natlash, eridan ozgina yomonlik yoki kamchilik sodir bo'lsa, uning hamma yaxshiliklarini inkor qilib yuborishlari bilan mashhur bo'lishgan. Quyida esa xotinlarning odobiga kiruvchi muhim vazifalarni eslatib o'tamiz. Er uyga kirib kelganida xotin uni o'rnidan turib, ochiq yuz va tabassum bilan: "Marhabo, xush keldingiz begim, afandim, xo'jayin, dadasi" kabi so'zlar bilan qarshi oladi. Erining ustki kiyimini yechib oladi. Qo'lidagi narsasi yoki yukini oladi. Chanqagan bo'lsa, yaxna choy yoki suv tutadi. Xotin erining har bir amriga itoatda turadi. Uning gunoh bo'lmagan ishlarini va topshiriqlarini so'zsiz bajaradi. Er yotog'iga taklif etsa, turli bahonalarni ro'kach qilib, bo'yin tovlamaydi. Raddini o'ch olish quroliga aylantirmaydi. Nafsini erining istaklariga taslim etadi. Erining ijozatsiz biror yoqqa, hatto ota-onasini ko'rgani ham bormaydi. Xotin erining kiyimlarini yuvib tozalaydi, yirtig'ini tikadi, buyum va ashyolarini avaylab asraydi. Erining osh nonini pishiradi, dasturxonini tuzaydi, mehmonini kutadi. Erining chirog'i va o'chog'ini yoqadi, to'shagini yoyadi. Erining g'usl va tahoratiga suv tayyorlab beradi. Agar u istasa, g'usl va tahorat olishiga yordamlashadi. Xotin eriga o'zining boyligi, nasabi yoki go'zalligi bilan maqtanmaydi. Erini boshqalarga solishtirib, boylik, mansab, ro'zg'or tutish kabilarda ularga o'xshashni talab qilmaydi. Eriga kiyim aytishda, yemak yeyishda biron g'am tashvish keltirmaydi. Ehtiyojidan ortiq narsalarni buyurib, uni qiyin ahvolga solmaydi. Ovozini erinikidan balandlatib, behayolik va badxulqlik ko'rsatmaydi. So'zi yoki xulqi bilan unga aziyat yetkazib, jonidan to'ydirmaydi. Eri borligida ham, yo'qligida ham uni duo qiladi. Allohdan taqvo va insof, ikkovlariga totuvlik va saodat tilaydi. Faqat eri uchun bezanib kiyinadi. Iffat va nomusini o'zgalardan asraydi. Nomahram kishilarga ro'para bo'lmaslik choralarini ko'radi. Eri va xonadoni sha'ni va obro'sini pok tutadi. Erining uy-joyi, mol-mulkini avaylab asraydi. Uning ruxsatsiz biron narsasini boshqalarga bermaydi. Eri nochor, faqir yoki muhtoj bo'lib qolgan kunlarida buni yuziga solmay, kamsitmay, tasalli dalda beradi. Bular bir imtihon ekanini, tezda o'tib ketishini aytib, ko'nglini ko'taradi.